trading centerga yetib keldim. Xullas, vtorichniy rynok bu, ikkinchi qo'l. Lekin shu spravka yangi avtomobillar bor. Ko'ryapsizlar, Spark paket salafa 5 probeg mexanika turibdi. Shu spravka, marhamat. Bu ham shu spravka mexanika, marhamat. Yana yangi Spark Nexus 3 avtomat, lekin diskasi ham naqa. Men tushunmadim, nimaga unaqa chiqyapti bu? Ko'ryapsizlar, avtomat. Bu yerda nima bor ekan mashinadan? Yana bitta Spark mexanika. Mana bu yerda yangi Gentra bor ekan, kimdir sotib olibdi. Так что, do'stlarimiz, UzAuto Trading Center'ga obязательно подписаться qilinglar, telefon nomerini yozib qo'yaman, avtokredit ham olib ketishlaringiz mumkin. Bu turgan avtomobillarni bemalol avtokreditga sotib olishlaringiz mumkin. Usloviyasini esa telefon orqali bilib olinglar. Avtomat Cobalt bor ekan. Oq. Talpakli. Gentra avtomat. Gentra avtomat. Shot spravkada уже kimdir xarid qilgan. Buni без очереди сразу пул to'lab olib ketishlaringiz mumkin yoki avtokredit to'lasalaringiz bemalol olib ketasizlar.